Miki Maus zafi zuba. Buydalik. Nima qilyapsiz, xola? Shuncha pastga o'ldirarmikin? Tiqilib qolibdi, nima? Bo'ldi, garang bu bo'lgan bu. Mani nimaga zonasi ekan lekin. Qalay, qizim? Zadavlab kelingchi yugurib. Devonni ustiga chiqolmassiz. Boshqa yerda. Michi zafi zuba. Tizog'ingga tupurdi. Turishini. Turishi. Qo'rqma, ovoz yozmaydi. Ammo O'rgimchakni yoniga boray hozir. O'rgimchak oldim. Bilmadim. Qo'rqdingmi? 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 Shunaqa degan bo'lsa, bobom tezda haligi alaqaga tushay deydi, o'shanga qo'yamizmi? Qiqib. Ana bunaqaga tushayotganmiz, yig'langlar deydi-yu. O'shanga qo'yamiz. O'sha kishida. Tig'it, tig'it, xola. Ular xola. Uyg'onib qolsa yaxshi joyida. Uyat emasmi? Ko'p katta bo'lib turib. Uyat emasmi? O'rgimchakni yoniga boray aka. O'rgimchak u boshi nimalar qildim oldiga. Mashinani yoniga borasiz. Undan keyin Yo'q, ertan chiqma. Qayerda edi? Oshxonamidi? Mashina. Nimada anaqa edi? Podvalda edi, podvalda. Yo'q. Anu. Mana yerda edi. Ha, ochiq edi, ochiq joydan tushib qoluvdi. Ha, shu yerdan tushib qoldi. Shu gagir palata shunaqa holat. Bu bir sanjiq. Bu sanjiqdan o'tish oson. O'rgimchak saqlasini turadi. Nasıl? Bu var. Shu yerda. Ana annaka to'g'ri keldi. Siz xotin, sizma xotin. O'rgimchak ketdi. Narsa tasha, keyin kesib. Qarasam borman. Oqasam boramiz. Yesa ham, yemasa ham boraman. Qayta aka. Qayta. Uni kitob. Bitta qaytadi, hozir ana teshiga kirib ketamiz. O'tirib olguncha. O'tir. Ish ekan. Video boryapsan. Asl chiqdi. Kim oldi? Video. Og'ziga tiqib. Endi videoda ko'raylik.